Aslında azın işte hamile 30 kilo, ne mi var? 30 kilo asatın. Mikrozilin diye yapsa. Mikrozilin. Bunu namaz kanaka indi. Mikrozilin yani bu azın yani know-how değil know-how. Onu yaşlılık tarafında ne ki? Kasallar ya, betob, diyeta bilan kiritilma, saqlanib kelmaydigan kasallar ya. Oshqozon osti bezi, hani 12 barmoqli ichak kasallari, yurak kasal, qon tomir kasal, asab kasal va hokazo, mana shunday spiskasi bor. Shu kasallarga bu narsani iste'mol qilsa bu yengil. Bu kaloriyasi yo'q bunda umuman, faqat vitamin. Keyin buni shu bir haftalik o'simtada ichida, buni misol rediskani oladigan bo'lsak, bitta butun rediskada qancha quvvat bo'lsa, yoki vitamin bo'lsa, mana shu bir dona mana shu o'timizni o'zida, mana shu bir donasida shu bitta dona rediskani quvvati bor. Buni olimlar isbotlashgan, Yevropa olimlari bunda kazatsalar bor. Kaloriyasi bor demoqchisiz. Yo'q, nimasi? Quvvat, vitaminlar. Vitaminga boyligi imunda mana bilan hali rediskani butun dumalar rediskamiz bir xil, qarang. Lekin anini olib qancha chaynaysiz, qancha oshqozoningizga og'ir bo'ladi, bu narsani o'zini yo'q qo'yganingiz sizga. Yo'q, hatto olib keldingiz endi buni boshlanishi sizga masalan boshlanishi buni to'g'risi Galanskiy gidroponikadan boshlandi. Asli boshi. Keyin sekin shu Rossiyadagi, Belarusiyadagi, Ukrainada urush boshlanishidan oldin Ukrainadagi hamkorlar bilan birga edi. Shuni video siyasi qilib, mana fitolampalar zakaz qildik. Fitolampalar ham hamma chetdan kelgan. Bu qanaqa maxsus lampami? Fitolampa. Bular 10 ming kelvin yorug'lik ishlab chiqaradi. 10 ming kelvin degani bu juda ham yorug' degani. Biz ko'zimizga uncha ko'zimiz olmaydi, lekin aslida buni o'simliklar uchun zaruriy bo'lgan ultrafiolet, ultrabinafsha nurlarni beradi. Bu maxsus lampa har bittasi donasi 85 dollar mo'l pulga. O'sha quyosh nuridan oladigan barcha narsa, xullas mana shu mikrozelenda fermasini 90% ishlamas shu narsalar. Bu bo'lmasa bular o'smaydi bular desa. Qorong'ida o'smaydi-da. Umuman, uni quyoshda svet yo'q deb aytdi. Atrofimiz yopiq. Tashqariga qiladigan bo'lsangiz, keyin bunga mikroklimat kerak bizga aytildi. Mikroklimat 25 darajadan ko'p bo'lmasligi kerak. 25 darajadan oshib ketsa, bular chiriy boshlaydi. Buni shunaqa bir nozik narsalar bor. Buni nozik holatda endi o'stirib, misol mana bu urug'imiz rukola deyiladi. Masalan, rukola degan urug' bor, import keladi. Mana shu urug' Italiyadan olib kelingan. Bu 20 kunda bizni o'sha restoranlarga chiqadigan bo'ladi. Buni hozirgi kunda tiplitsada qilishyapti. 70 kun, 60 kunda chiqyapti. Biz mana shu turish hozir 4 kunlik, 15 kun, 20 kunda biz uni tayyor qilamiz. Buni qancha sotasizlar? Buni 18 ming, 20 ming biz beramiz. Eng qimmat narsa shu rukola bilan Arabistondan olib kelinadigan Xobur Roshid degan urug'imiz, o'sha eng qimmat narsalar shu. Qolgani qaysi endi u Arabistondan? Mana bu urug' Arabistondan kelgan. Rus tilida kres salata deyiladi. Arabchasiga Xobur Roshid. Bu islom meditsinasida ham juda keng rivojlangan. Ko'p kasallarga davo. Ta'mi yengil, o'zimizning ruscha garchitsan ta'mi bilan beradi. Uzoqdan yengil, lekin ovqatga, salatlarga, boshqa narsalarga iste'molda bu umuman boshqacha narsa. Qancha vaqtda bu nimada? Mana shu haftalik narsa. 2 hafta do'st. 2 haftada mana shu holatga kelgan. Buni hozir pakovkada ishlab ko'rsatam, urug'larni hatto saqlashimiz boshqacha. Buni ham tartib ko'rsatayin bo'ladi. Ko'rinmaydi. Tayvan chiqmasa ham chiqdi. Mikrolar. Sizlarga fotoni. Tayvan nosi bilan farq yo'q. Tamam desa shu yo'q. Hozir ham tashlasam bo'ladi. Hozir Rossiyalarda bunaqa idishlarda kashf ishlar bor. Mana o'zimizni kinza kashincha deb. O'zimiz kashinch bozordagi. Bular Rossiyalarda o'zi davno Yevropalarda mana shunaqa idishlarga solib, odamlar puchoklab olmay qo'ygan. Soft.
bozor. Bunlar magazinligi bo'ladi. Urug'lar ham adizatini tekshirgan bo'lish kerak. Sabab agar u tekshirilmagan bo'lsa, bilan mehnatli samarali yo'l chiqarib, vaqtni yo'qotganingiz qoladi. Ayrimlari urug'lar o'sishi programma o'zingizni olyapti. Bu ko'rinmagan narsa. Italyanskiy kuxnyada, yevropeyskiy kuxnyada bu zelenlar qiroli hisoblanadi rukola. Bizda misol kashinchu kurob jamini ishlatsak, Yevropa kuxnyasi rukola, iceberg, kressalar degan. Bular rukola ham aslan shu yerdan zakaz qilib olib kelyapmiz, import qilib. Ana shu yerda hamma rukola zagadovka xonada